Salam, Javlon Asatullayev, MacBro loyihasi va bizda Apple kompaniyasining kuzda eng muhim prezentatsiyada taqdim etgan eng muhim mahsulotlardan biri iPhone 14 tahlili va biz boshladik. iPhone 14 Pro va u deep purple rangida. Mana nazarimda Apple kompaniyasi oddiy iPhone'lar va iPhone Pro'larni bir-biridan farqini mutlaq darajaga olib chiqmoqchi. Chunki protsessor har xil, yana bundan tashqari ranglar ham har xil. Masalan, uchun oddiy 14 va 14 pluslar ranglar palitrasi bu safar blue, midnight, starlight, purple va product redni tashkil qildi. Pro segmentiga iPhone 14 Pro va iPhone 14 Pro Max telefonlarimiz esa to'rt xil ranglar palitrasiga ega bo'ldi. Birinchisi bu deep purple, mana shu telefonimiz aynan shu rangda, bu mutlaqo yangi va juda ham qiziq rang. Ikkinchisi gold, uchinchisi silver va to'rtinchisi space black. Ya'ni oppoq. Va bu safar ana o'sha esingizda bo'lsa iPhone 7, 7 Plus, 8, 8 Plus modellari bo'lardi. Mana shu seriyalarni qaytarishga, ya'ni Plus seriyalarini qaytarishga qaror qildi. Chunki o'tgan yilgi va undan oldingi yilgi sotuvlarni analiz qilganda mini telefonlari unchalik ketmaganligini kuzatishimiz mumkin va o'shaning o'rniga qimmat bo'lmagan katta telefonni taqdim etdi va u sentyabr oyida emas, balki oktyabr oyidan boshlab sotuvga qo'yiladi. Biz bugun faqatgina iPhone 14 Pro'ni tahlil qilamiz va uni oddiygina 14 dan nimasi bilan farq qilish haqida ham to'xtalib o'tamiz. Masalan, uchun oddiygina 14 da eski protsessor qolgan, cho'lqa qolgan. Bundan tashqari ekrani 60 Hz, mana shunaqa masalalar bor, lekin kamerasi yaxshilangan. Mana shu yaxshilangan kamera funksiyalari bu yerda ham mavjud. iPhone 14 haqida gapirayotganimda iPhone 14 Plus ga ham hamma gaplarim tegishli bo'ladi, chunki ularning konfiguratsiyasi prinsipi bir xil. Ularning farqi faqatgina ekran hajmida bo'lib turibdi. Masalan, uchun iPhone 14 6.1 duyumga ega bo'lsa, iPhone 14 Plus 6.7 duyumga ega va batareykasi kattaroq. Lekin biz bugun faqat iPhone 14 Pro haqida gaplashamiz. Pro Max ga ham xuddi shu gaplar tegishli bo'lib ketaveradi, chunki farqi faqatgina ekran va batareyka hajmida. Xo'sh. Wow. Deep purple. Juda ham qiziq rang. Boshqacha to'lanar ekan bu. Qanaqadir space grey ga ham o'xshaydi. O'zi bu aniq deep purple. Yo, deep purple. Tashqi ko'rinishi, agar kameralar blokimiz kattalashganini hisobga olmasak, hech qanaqa 13 dan farqi yo'q. Lekin rang juda ham qiziq. Bu haligi bir jiddiy rang desak ham bo'ladi buni, yoki bo'lmasa qanaqadir xushchaqchaq rang desak ham bo'ladi. Bilmadim, oftobda biroz boshqacha tuslansa kerak, lekin mana bu chiroqda ajoyib, ajoyib. To'g'ridan qaraganingizda boshqa rang, yorug'idan qaraganingizda boshqa rang. Nu endi bu Apple stilida, nu rang qiziq, to'g'risi juda ham qiziq. Ekranimiz yangilangan, biroz yangilangan qanaqa ma'nodaki Apple o'zini ichiga qaraganda xoshiyalarimiz yana ham ingichkalashgan va buni hozir albatta tekshirib ko'ramiz. Kamera blokimiz kattalashgan, bu albatta bizning aperturamiz kattalashgani uchun. Xo'sh, biz telefonni aktivatsiya qilib ko'ramiz. O'zbekiston, marhamat. Hozir telefonimiz aktivatsiya bo'yapti. Ungacha mana shu tepasida joylashgan prezentatsiyani haligi eng kulminatsion nuqtasi hisoblanmish Dynamic Island, ya'ni dinamik orolcha haqida gaplashsak. Menimcha iPhone 14 aynan Pro'larini eng asosiy fishkasi ham shu bo'ldi. Chunki boshqa prinsipi unaqa katta qanaqadir innovatsion yangilanishlarni kuzatmadik. Endi faqat o'sha crash detection yoki bo'lmasa emergency source via satellite hisobga olmasak, hozir bular haqida gaplashamiz. Telefonimizni shakli ham o'zgargan. Endi Apple aytishi bo'yicha u ichki qismlar o'zgargani uchun o'zgargan, lekin biz hammamiz bilamiz, Apple yangi chiholarni sizga sotish kerak. Masalan, 13 chihol bunga tushish kerak emas, po idee. Shuning uchun biz bu narsaga emas, ko'proq chihol sotish kerak degan faktga ko'proq ishonamiz. Yana bitta narsa haqida gapirib o'tish kerak. Bizning qo'limizda endi Dubai versiyasi, lekin amerikanskiy versiyasi bu safar, ya'ni iPhone 14 dan boshlab hammasi absolyutna eSIM bilan chiqadigan bo'ldi. Ya'ni fiziki SIM karta uchun latok mavjud emas. Bu yerda bor, конечно, но amerikanskiy versiyalarda mavjud emas. Biz сразу тёмный фон qilib olamiz. Birinchi navbatda ko'zingiz olmaslik uchun, ikkinchi navbatda batareykani ekonom qilishimiz uchun. Batareykani ekonom qilish masalasiga alohida to'xtaladigan bo'lsak, iOS 16 da biroz bug bor. Mana shu iOS 16 ga agar siz hali o'tmagan bo'lsangiz,
pakashtı otmitru şeylerine masakat beremen. Geolokasyonu anıklaştırış ve always on hesabıge bataryakanı biraz yer koyu otkanını kuzatışımız mümkün. Display hakkıda gapiradigan bo'lsak, displayimiz yanayam yorug' bo'lgan. Yani 1600 nitgacha. Bundan tashqari stres holatlarda, yani ko'chada quyoshli havoda yurganingizda u 2000 nitgacha ko'tarilishi mümkün. Bu juda ham yuqori degani. Bu o'sha Apple'ning o'zini professionalni monitorlar bor, Pro Display XDR darajasigacha olib chiqib qo'yibdi bu displeylarni. Добро пожаловать. Xush kelibsiz deyapti menga iPhone va shu vaqt bo'ling deb qolamiz. Xo'sh, marhamat. iPhone'imiz aktivatsiya qilindi va u eksploatatsiyaga tayyor. Endi bizani o'sha boy aytganimdek, eng qiziqtirayotgan narsa bu Dynamic Island, ya'ni mana shu tepasidagi Cholka degan laqabdan xalos qilgan yangi texnologiya. Nimaga yangi texnologiya? Siz tushuntiraman, o'rtoqlar. iPhone mana shu cholkasi uni endi qo'pol qilib aytganda qanaqadir muammosi edi. Uni Face ID datchiki, old selfie kamerani joylashtirish uchun u cholka qolgan edi. Masalan, hali ham 10 to'g'ri oddiysida bor cholka. Bu yerda bo'lsa, cholkaning o'rniga mana shu Dynamic Island texnologiyasi o'ylab topildi. Yangi texnologiya deyishdan qo'rqmayman, chunki mana bunaqa narsa konkurent telefonlarni xayoliga ham kelmagan edi. Estetik sizga zavq beradigan va qo'pol qilib aytganda prikolli narsa o'ylab qo'yishdi mana nazarim. Dynamic Island aslida ikkita viriz va ularning orasida piksellar mavjud. U piksellar kamera va mikrofon aktiv ishlayotganini indikatorini ko'rsatib turadi. Unga har doim murojaat qilganingizdan keyin selfie kamerada qo'l izlari qolib ketishi aniq. Diktofon yoqib qo'ydingiz, yozvasiz va shundoq opshiy menyuga chiqib ketdingiz. Ana shunaqa paytda sizga o'sha diktofoningizning holatini ko'rsatib turadi. Yoki bo'lmasa taksi chaqirdingiz. Taksi chaqirganingizda taksi sizga necha daqiqada yetib kelishi haqida sizga ma'lumot berib turadi. Qanaqadir ma'noda widget sifatida ham xizmat ko'rsatadi. Ko'p animatsiyaga ega bo'lgan Apple o'zi tomonidan razrabotka qilingan, bundan buyog'iga sekin-sekin iPhone uchun ishlanadigan programma dasturchilari mana shu programmalarni adaptatsiya qilishadi. Ya'ni siz Dynamic Island'dan faqatgina iOS doirasida emas, boshqa programmalar doirasida ham kelajakda foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Va bu Apple'ning bu yilgi katta fishkasi deb hisoblasak ham bo'ladi. Chunki действительно yaxshi fishka. Lekin quyoshga chiqib o'tirishimiz shart emas. Mana mana shunday qaraganimizda ham ichidagi selfie kamera va Face ID uchun mo'ljallangan kichkinagina maydoncha ko'rinmoqda. Ko'proq to'qroq qororoq rangda, masalan, ekranimizni qora qismi yetarli darajada qora emas. Lekin bu na samom deli realizatsiyasi juda ham yaxshi. Aynan mana shu texnologiyani amalga oshirish uchun Face ID hamda old selfie kamerani Apple 30% ga kichkinalashtirdi. Xullas, Apple so'nggi yillari o'sha always on ga qarab ketyapti. Ko'pchilik aytishi mumkin, Android telefonlarda allaqachon bor bu fishka, nimaga Apple endi qo'yapti deydi bu narsani. Men xuddi o'sha gapimni gapiraman, har doim gapirgan gapim. Apple har doim bironta bir texnologiyani eng takomillashgan davrida yo'lga qo'yadi. Undan oldin, mana misol uchun sal agar neuverim bo'lsa, mana shu texnologiya yaxshiligiga hali umuman butun dunyoda u chiqarmaydi. Masalan 48 megapiksel bu yildan boshlab mana shu telefonda bor. Undan oldin nimaga bo'lmagan? Chunki u yaxshi takomillashmagan edi. O'sha konkurent telefonlarni ham oladigan bo'lsak, 48 megapiksel allaqachon bor, 8K video syomka qila oladi, lekin kimga kerak u 8K? Vobshe dabdala 8K. To'g'rimi? Masalan qorong'ida svet yaxshi qabul qilmaydi, stabilizatsiya yo'q, ranglar bir-biriga chaplanib ketadi, bitrate juda ham kam hali ham. Shunchaki 8K degan nomi bor i vse. Juda ham yorqin ekran dedik va HDR qo'llab-quvvatlash haqida ham aytib o'tishimiz kerak. Obligatoriy Pro segment bo'lgandan keyin bu HDR qo'llab-quvvatlaydi. Telefon ekrani ProMotion texnologiyasiga ega va u 120 Hz gacha chastota obnovleniya, ya'ni ekran obnovleniyasigacha chiqishi mumkin va 1 gacha tushishi mumkin. Mana mana shuni hisobiga always on ni ishlata oladi. Ya'ni batareykani ham tejab, ham ekranni yondirib turishi mumkin. iPhone 14 batareykalari biroz g'alati o'zgarishlarga ega bo'ldi. Masalan, 13 Pro da batareyka 3095 mAh'ga ega bo'lib, unda 16 soat davomida video tomosha qilish imkoniyati bo'lgan bo'lsa, 14 Pro da esa 3200 mAh bo'lib, 16 soat u 46 daqiqa uzluksiz video tomosha qilish mumkin. 13 Pro Max'da 4352 mAh va 20 soat uzluksiz video tomosha qilish mumkin bo'lgan bo'lsa, 14 Pro Max'da esa nimagadir 4323 mAh va uzluksiz 26 soat davomida video tomosha qilish mumkin bo'ladi.
doğru, o'sha iOS 16 masalasi, batareyka hozirchalik unaqa tejalib ketmayapti, lekin ozgina obnovleniyani kutamiz. Piksellar 460 ppi'ga ega. Agar kimda-kim bu narsani tushunmagan bo'lsa, bir düğümde 460 ta piksel mavjud. Bu juda ham zich degan. Pro segmentga yangi Apple Silicon A16 Bionic chip o'rnatildi. Bu bugungi kundagi telefonlar orasidagi eng kuchli chipga ega bo'lgan telefon hisoblanadi. Telefonga o'rnatiladigan chiplar orasidagi eng kuchli chip demoqchiman. 4 nanometrlik tex protsessor ishlaydi. Bu nima degani? Bu, ya'ni protsessor qizib ketmaslikka va batareyka uzoqroqqa yetishini ta'minlab beradi. Markaziy protsessorning yadrosi 6 ta, 4 ta energiya tejamkor va 2 ta tezkor yadrolarga ega. Umumiy hisobda taxminan 17 trillion tranzistorga ega. 16 ta yadroli neural engine, ya'ni o'sha sun'iy intellekt vazifalariga javob beradigan protsessor. Grafik protsessor 5 ta yadro, 13 ta 4 ta edi. Kстати, oddiy 14 da ham endi grafik protsessor 5 ta. Ko'pchilik endi aytayapti-yu, oddiy 14 13 bilan bir xil bo'lib qoldi. To'g'ri, bir xillik joylari ko'p, lekin yaxshi tomonlari ham bor bitta-ikkita. Bu haqda alohida gaplashamiz. iPhone 14 va iPhone 14 Plus tahlilida. Mutlaq yangi hisoblanadigan display engine mavjud. Bu o'sha ekran chastotasi always on, uni yorug'ligi uchun javob beradigan apparatniy darajadagi dvijok hisoblanadi. Ya'ni u programniy dvijok emas, u apparatniy dvijok, ya'ni ichida mana shu uchun javob beradigan protsessor kichkinigina qismi mavjud. Nimaga protsessor haqida ko'p gapiryapman? Chunki mana shu linzalar va kamera sensoridan tashqari sizni yaxshi syomka qilishingiz uchun mana shu protsessor juda ham katta rolini o'ynaydi. Bu yerda asosan protsessor hisobiga video va foto obrabotka amalga oshadi. Ya'ni o'sha sizni masofangizni aniqlash bu linza hisobiga emas, ya'ni programma hisobiga yoki bo'lmasa yuzlaringizni tiniqlashtirish, qorong'ida yorug'likni ko'proq qabul qilish, buni hammasi fizik yoki bo'lmasa qanaqadir analog yo'llar bilan emas, raqamli sifrovoy yo'llar bilan mana shu yuqorida aytgan kuchli protsessorlarimiz orqali amalga oshiriladi. Shuning uchun bu narsalar juda ham muhim. Va mana shu ishlarni hammasini amalga oshirish uchun protsessorimiz 1 soniyada 4 trillion ta operatsiyani amalga oshiradi. Bundan tashqari bu yerga Photonic Engine funksiyasi ham qo'shildi. Bu o'sha qorong'ida yorug'likni yaxshi qabul qilish funksiyasi bor edi, Deep Fusion deb nomlangan bundan oldingi versiyalarda. Ana o'shani yana ham takomillashgan versiyasi. Endi buni yangi texnologiya deb bo'lmaydi-yu, ammo yangi nom bilan taqdim etishdi bu safar, chunki u yaxshigina takomillashgan emush. Bu nima degani? Bu siz bitta suratga olganingizda aslida iPhone bitta dona kadr suratga olmaydi, u bir nechta kadr suratga oladi. Yorug'lik uchun alohida rejim, qorong'i maydonlar uchun alohida rejim, osmon, ranglar va hokazo va ularni hammasini bitta analiz qilib turib sizga yaxshi natijani yetkazib berish uchun ko'ryapsizlar. Bularning hammasi sifrovoy yo'llar bilan amalga oshadi. Ya'ni programma, protsessor, asosiy kamera 48 megapikselga ega bo'ldi. iPhone 13 Pro ni kamerasini sensoriga nisbatan 65% ga kattaroq sensor. Yaxshi degan xullas. Xo'p, 48 megapiksel. Bu siz o'ylagandagi 48 megapiksel emas, ya'ni bitta pikselni to'rga bo'lib turib, sizga tiniqroq izobrajeniya berib turib, ba'birga ham hali natijada 12 megapiksellik surat olasiz. Lekin obrabotka 48 megapiksel asosida bo'ladi. Bu quad piksel deyiladi. Bu narsa haqida boshingizni ortib o'tirmayman, shunchaki tushuning, 12 megapiksel, lekin uni yana to'rga bo'lganligi uchun 48 degan natija son kelib chiqyapti. Lekin bu pseudo, buni tushuninglar. Diafragmamiz Bru 78 apertura, ya'ni kameralarimiz kattalashgani hisobiga o'sha sensorimizni hali yorug'lik qabul qiladigan maydoni ham kattalashgan va yorug'lik endi yana ham ko'proq qabul qiladi. 7 ta yangi linza o'rnatilgan, bundan tashqari stabilizatsiya, ya'ni action modni yangi ikkinchi avlodi o'rnatilgan va Apple prezentatsiyasiga qo'ygan videolarga agar yondashadigan bo'lsa, bu juda ham zo'r stabilizatsiya emish. Pro RAW, ya'ni Pro RAW. Bu o'sha 48 megapiksellik kamera yordamida suratga olingan chiroyli, ya'ni sifatli kartinani sizni Photoshopda ishlashingiz uchun yana ham ko'proq imkoniyat yaratib beradigan format hisoblanadi. Bu mana agar dizaynerlar ko'rayotgan bo'lsa juda ham yaxshi biladi. 48 megapikselga ega bo'lgan Pro RAW formati sizga yana ham yaxshi rasm bilan ishlash, Lightroom deysizmi, Photoshop deysizmi,
sizga uni sifatini ustida ko'proq ishlash imkoniyatini yaratib beradi xullas. 48 megapiksellik kamera faqatgina ProRAW rejimida syomka qilganingizda aktivlashadi. Ultra wide kameramiz, ya'ni shirikugolni kamera uchun 0.5 ga olasiz u, ana o'sha kamera haqida gaplashamiz. Diafragma esa 2.2 apertura. Nu asosiy kameramizga nisbatan biroz kamroq yorug'likni qabul qiladi degan. Ultra wide kameramizda linzalar soni 6 tani tashkil etadi va makro syomka uchun yana ham takomillashgan variant. Yana ham zo'r, yana ham chiroyli makro syomkani endi 14 orqali amalga oshirsangiz bo'ladi. Selfie kamera endi avtofokusga ega bo'ldi. Ana endi syomka vaqtidagi zoom variantlarimiz 3 xil emas, 4 xilni tashkil etadi. Shirikugolni sensordagi 0.5x, 4 ta pikselimizni birlashtiradigan 1x. Faqatgina markaziy piksellarni ishga soluvchi hamda optik zoom yordamida 12 megapiksellik 2x va televik kamerasi yordamida ishlovchi optik 3x rejimlaridir. Faraz qiling, vspishka ham takomillashgan bo'ldi. Ya'ni 9 ta sensorga ega bo'lgan matritsali vspishka qo'yilgan bu yerda. Bu yordamida siz yorug'likni kontrol qilsiz bo'ladi, chastotasi va hokazo. Videoda o'zgargan narsalar bu o'sha stabilizatsiyani ikkinchi avlodi, o'sha oldingi cinematic mod, ya'ni kino effektimiz. Esingizda bo'lsa 13 Pro va Pro Max'larda faqatgina 1080p suratga olar edi, ya'ni Full HD. Mana bu yerda bo'lsa 4K 25 kadr sekundi bemalol suratga ola oladi endi. Ana endi hamma iPhone'ga qo'shilgan yangi funksiya emas-u, yangi fishka haqida gapiradigan bo'lsak, nu funksiya degan bo'ladi, prinsipi bu narsani. Bizga esingizda bo'lsa, Apple Watch egalari crash detection funksiyasiga ega edi, ya'ni bironta bir qari inson yiqilsa yoki bo'lmasa, xudo ko'rsmasin, o'zingiz yiqilib tushsangiz, sizni yiqilganingizni aniqlaydigan funksiyasi bor edi. Giroskop sizni yiqilganingizni aniqlab turib, so'z xabarini siz yaqinlaringizga jo'natish mumkin bo'lgan funksiyani o'rnatib qo'yishingiz mumkin edi. Soat yordamida. Mana shu funksiya endi telefonda ham bor, hattoki 14, 14 Plus, 14 Pro, Pro Max'larda ham bor. Endi avtomobil halokatini ham aniqlaydigan darajagacha ko'tarildi shu giroskop. Ya'ni siz avtomobilda ketayotgan paytingizda mabodo bitta yarimta avtohalokatga uchrasangiz, telefon bu narsani aniqlaydi va 10 soniya sizga vaqt beradi. 10 soniya davomida agar siz hech qanaqa reaksiya bildirmasangiz telefonga, misol uchun atmenani bosmasangiz, u darrov sizni yaqinlaringizga xabar beradi. Agar avtohalokat natijasida unaqa katta shikast yetmagan bo'lsa, shunchaki atmenani bosib yuborsangiz bo'ldi. Yana bitta revolyutsion funksiya bu Emergency SOS via satellite deb hisoblayman. Bilmadim qanchalik to'g'ri o'qiyapman bu so'zlarni. Agar ingliz tilini yaxshi biladigan, misol uchun Azam Teacher'ga o'xshatgan bolalar bo'lsa, meni kechiringlar. Emergency SOS via satellite nima? HLE'ga qaraganda Apple kompaniyasi Elon Musk bilan kelishuv qilishibdi. Endi kerak bo'lsa iPhone 14lar Sputnik'lar bilan aloqa qila oladi. Ya'ni nima demoqchiman? Faraz qiling, siz qanaqadir tog'o toshlar, cho'llar, telefon umuman antennasi ilmiydigan va umuman Wi-Fi xayolingizga kelmaydigan joylardasiz va siz adashib qoldingiz. Mana mana shunaqa paytda siz endi Sputnik orqali kerak bo'lgan instansiyalarga, o'sha 911 deysizmi yoki bo'lmasa favqulodda hozir Amerikada hozirchalik faqatgina ishlayapti, hozirchalik faqat 911 haqida gaplashamiz. Bizda ishlamasa ham tushuntirib o'taman bu fishkani, chunki bu juda ham muhim fishka. Xo'p, siz adashib qoldingiz. Endi Sputnik bilan aloqaga chiqishingiz kerak. To'g'ri, agar ananaviy Sputnik bilan bog'lanadigan telefonlarni ko'zimizdan oldiga keltiradigan bo'lsak, ularning katta antennasi bor va mana shu antennaning hisobiga u Sputnik bilan aloqaga chiqa oladi, chunki Sputnik bitta joyda turmaydi, u juda ham tez joydan qimillab ishlaydi. Mana mashina Sputnikka aloqaga chiqish uchun programmali darajada reshenye topildi. Ya'ni programma, maxsus programma yordamida siz sizga telefon Sputnik qayerda joylashganini va telefoningizni taxminan qanaqa ushlab turishingizni ko'rsatadi va aloqa o'rnatgandan keyin sizga tayyor shablon xabarlar berishi mumkin. Ya'ni jabrlanuvchi kim, holati qanaqa, suv bormi, kerakli yordam bormi, qancha vaqt poylab tura olasizlar degan xabarlarni tez-tez berishingiz kerak bo'ladi. Nimaga bu ovozli xabar emas, tekst ko'rinishidagi xabar, chunki xabar juda ham yengil bo'lishi kerak hajm jihatdan demoqchiman. O'sha kilobaytlarni tashkil qilish kerak tezgina yetib borish uchun. Bu ham bo'lsa ochiq havoda bo'lsangiz, musaffo osmon darajasida bo'lsangiz, bu 15 soniyada yetib boradi. Agar qanaqadir bulutli, yopiq joyda bo'lsangiz, bir necha daqiqalarda ham yetib borishi mumkin. To'g'ri, qanaqadir yo'llar bilan amalga oshirsa bo'ladigan funksiya-yu, lekin juda ham foydali funksiya. Endi bu qanaqa ishlaydi? Birinchi navbatda telefon Sputnikka xabar beradi, Sputnik esa yerdagi instansiyaga xabar beradi. Agar yerdagi instansiya
misol uchun 911 ni nazar tutyapmiz. Faqatgina qo'ng'iroqlarni qabul qiladigan bo'lsa, misol uchun u sabshiniga javob bermasa, Apple o'zini maxsus mutaxassislari bor, mana shu ish bilan shug'ullanadigan. Ularga yetib boradi bu xabar va ular ruchnoy o'sha kerak bo'lsa shu 911 ga telefon qilishadi. Apple o'sha dunyo miqyosidagi odamlarning hayotini o'zgaradigan darajada yengillik qiladi. Shuning uchun mana o'zimni shaxsan o'zimni nazarimda zo'r fishkalardan bittasi mana shu deb hisoblayman. Chunki inson qadri eng yuqorida bo'lishi kerak hamma narsadan. Ana endi kamchiliklar haqida aytadigan bo'lsak, kamchiliklar yo'q emas, kamchiliklar bor. Nima uchun iPhone 14 da A15 Bionic chip qoldi? Mayli 5 gigabayt video protsessor bo'lsa ham, nima uchun biz hali ham USB Type-C ni ko'rmayapmiz? Bu yerda hali ham USB 2 darajasida turadigan USB Lightning ishlatiladi. Telefon qanaqa darajada qizirkin degan savol bor. Chunki 13-li qiziydi. Endi bu savol, bu kamchilik emas. Misol uchun A16 Bionic deyapmiz. To'g'ri, kuchli chip, eng kuchli chip, lekin u A15 Bionic dan qanchalik farq qiladi? Nimaga Apple faqatgina A13 Bionic bilan solishtirdi o'zining prezentatsiyasida? Bu yerda, kстати, Bluetooth 5.3 o'rnatilgan va bu ovoz bilan ishlashda yana ham yaxshi sifatli ovozlarni kodikini ko'tarib berish mumkin degani. Bluetooth yaxshilangan, ammo nimaga Wi-Fi hali ham 6? Konkurentlarda damlim-damlo Wi-Fi 6U ye. Nimaga, mayli bunga emas, iPhone 14 lida ekrani 60 Hz. Eng arzon Android telefonlarda ham 120 Hz'lari bor-ku. Nimaga bu texnologiyalar? Nimaga degan savollar ko'p. Ko'pchilik faqatgina Apple'ni maqtaysiz, ko'pchilik faqatgina sizlar sotganingiz uchun kamchiliklarini aytmaysizlar deysizlar, yo'q o'rtoqlar. Mana shunaqa kamchiliklari ham bor, yo'q emas. Lekin telefon o'zini puliga stoy, chunki telefonning narxi ko'tarilgani yo'q bu safar. Telefonning narxi 13larning narxi qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqaligicha qoldi. Va bu plus desa ham bo'ladi. Tak, endi maslahat. Kimga maslahat berishim mumkin? 13 ta bo'lsangiz, plus bo'lsa o'ting. O'zgarishni sezasiz. Dynamic Island chotki fishka. Menga yoqdi. Kamera. Agar siz video syomka, foto syomka bilan shug'ullansangiz, oling, o'zgarish sezasiz. Tim bo'li cinematic mod 4K bo'lgan va hokazo. Yuqorida aytganimizdek, Via Satellite'ni bizda ishlamaydi, u faqatgina Amerika va Kanadada ishlaydi va hozirchalik 2 yil bepul deyshyapti. Bundan buyog'iga qanaqa bo'ladi bu haligacha noma'lum. Mish-mishlarga qaraganda Apple One podpiskasini ichida bo'lish mumkin degan mish-mishlar ham yuribdi. Endi bilmadim, Amerikada yoki Kanadada tursangiz, xarid qilsangiz bo'ladi. Agar 12 yoki 11 tutayotgan bo'lsangiz, unda olishingiz to'chni kerak. Agar 13 Pro yoki Pro Max yurgan bo'lsangiz, o'ylab ko'ring. Olmoqchi bo'lsangiz ham yaxshilab o'ylab ko'ring. Chunki farqi bor, lekin u katta emas. Xullas, shunaqa gaplar do'stlar. To'g'ri, biz bugun sizlarga e'tiboringizga katta obzor taqdim qila olmadik. Biz shunchaki qo'limizga kelgan telefonni avval o'zimiz ham sanab ko'rishimiz kerak edi. Agar mana shu tahlil yoqqan bo'lsa, shu videoga like bosamiz, comment yozamiz va obuna bo'lamiz. Sizlar bilan Javlon Asadullayev va MacBro loyihasi bo'ldi. Va har galgidek kelajakda ko'rishguncha.